Assalomu alaykum hurmatli futbol xulosmandlari, sizlar bilan futbolning eng so'nggi yangiliklari, transferlar va qiziqarli ma'lumotlar ila futbol olami kanali. Do'stlarim, hozirda karantin bo'lishiga qaramasdan, uyda o'tirgan holda kuniga 4000-5000 rubl ishlashni istaysizmi? Unday bo'lsa, kommentariyadagi ssilka orqali ro'yxatga o'ting va ro'yxatda o'tayotganingizda FUT65 promokodini ishlatgan holda 100 dollargacha bo'lgan bonuslarga ega bo'ling. Agarda ro'yxatda o'tishga tushunmasangiz, bizga Telegramdan yozing, biz sizga barchasini tushuntirib beramiz. Futbol olami barchangizga omad tilaydi. PSG 13-chi bor Fransiya Kubogini qo'lga kiritdi. Fransiya Kubogi finalida Paris Saint-Germain klubi Saint-Étienne'ni 1-0 hisobda mag'lub etdi. Uchrashuv taqdirini Neymar tomonidan 14-chi daqiqada urilgan yagona gol hal qildi. Milan Barselona himoyachisini 23 million yevroga sotib olmoqchi. Ijara asosida Betisda o'ynayotgan Barselona futbolchisi Emerson faoliyatini Italiyada davom ettirish mumkin. Jurnalist Simone Cristiano Twitter'da yozishicha, futbolchiga Milan tomonidan qiziqishlar bo'lmoqda. Italiyaliklar 21 yoshli futbolchini ijaraga olmoqchi edilar, biroq Barselona bunga ko'nmadi. Rossarinilar endi Emersonni 23 million yevroga sotib olishni rejalashtirmoqda, lekin kataloniyaliklar transferdan 30 million yevro ishlab olmoqchi. Himoyachi ushbu mavsumda La Ligada 34 o'yinda 3 marta raqiblar darvozasini ishg'ol qildi. Do'stlarim, bizda har doimgidek kichkinagina so'rovnoma. Aynan siz yoqtirgan futbolchingizni va yoqtirgan jamoangizni kommentariyada yozib qoldirishingizni so'rab qolaman. Inter 9 oyda 41 million yevro zarar qildi. Football Italia nashri Interning 2019 yil iyun oyidan 2020 yilning mart oyiga qadar bo'lgan moliyaviy hisobotlarini taqdim etdi. Unga ko'ra milanliklarning foydasi 11.3% ga kamaygan. Boshqacha qilib aytganda, Inter 41 million yevro zarar qildi. O'tgan davr mobaynida Inter 430 million yevro daromad qildi, ammo o'tgan safar shunday davrda klubning foydasi 471 million yevroni tashkil qilgandi. Ushbu moliyaviy inqiroz koronavirus pandemiyasi sababli yuzaga kelgani aniq. Shuningdek, klub bir necha homillardan ham ayrildi. Napoli Osimhen bilan kelishib oldi. Lil forvardda Viktor Osimhen yaqin vaqtlar ichida Napoli futbolchisiga aylanadi. Tomonlar 60 million yevro ko'rinishdagi shartnoma borasida kelishib olishdi, deb xabar beradi Nicolo Skira. 21 yoshli nigeriyalik futbolchi klub bilan 5 yillik shartnomaga imzo chekadi va yiliga 3,5 million yevro maosh oladi. Osimhen Liga 1da 27 o'yinda 13 raqiblar darvozasi postiga yo'l topdi. Lazio tez orada Real futbolchilarini xarid qiladi. Ijara asosida Levante'da o'ynayotgan Madridning Real klubi forvardi Borja Mayoral faoliyatini Lazio'da davom ettirishga yaqin turibdi, deb xabar beradi Corriere dello Sport. Real forvardining transferdan 13 million yevro ishlab olmoqchi. Ayni paytda Lazio rahbariyati 8 million yevro plus 2 million yevro bonus sifatida taklif qilishga tayyor. Dushanba kuni rimliklar rahbariyati futbolchining agentlari bilan uchrashib, bo'lajak transferni muhokama qilgan. Mayoral burgutlar bilan 5 yilga mo'ljallangan shartnoma imzolashi kutilmoqda. Uning maoshi yiliga 1.7 million yevroni tashkil qiladi.